So'ragan lekin Plis bo'lar. Telefon qilish. Qarang, o jonivor berilib turibdi o'zi. Man Hammasi arashanda bir joyga dollarda olib qo'ymaysizmi? Yo'q, dollarda. Arzonchi bola. Qanaqalari? Laykni bosib turavering, gigantlardan olib keldim bo'g'ozlarni. Laykka hech qachon pul olmaydi. Pul oladigan bo'lsa, menga telefon qilsangiz, men o'zim pulini tashlab beraman. AMA bosdim. AMA laykni bosib turasiz. Kommentariyaga otangga rahmat deb tursa, bugun 4 partiya, 3 partiya qo'yimiz bor, bo'g'ozlari gigantlardan kelgan. Narx Ha. 500 ming, 500 ming arzon bo'ladi. 500 ming, 500 ming arzon bo'ladi. Simishgan chayqay bash. YouTube'ni ko'rib o'tiraversin, shu laykni bosib tursin faqat. Miyalar dam oladi. Ha. Boshladingmi? Boshladik. Bor. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kanalimiz obunachilar, akalar. Laykni bugun AMA bosasizlar. Xudo xolasa bunaqa bo'g'ozlarni gigantni yerigidan zo'ridan topib qo'yganmiz. Inshaalloh biz arzonidan har doimgidek chiroyli qilib narxni yengil qo'yadigan yerlardan topib qo'yganmiz. Videoda ko'rishdan oldin o'tkazolmay laykni bosib qo'yinglar. Biz Namangan viloyati Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'ida yangi obunachimizni qo'y fermasiga kelganmiz. Biz agar sizlarga arzon joydan tovushni to'xtatmaymiz, sizlar laykni ayamay bosasizlar. Xudo xohlasa biz o'sha Qodirxonni qo'y fermasi. Assalomu alaykum, obunachilar, tuzumsizlar. Tuzumsiz, Assalomu alaykum, keling aka, yaxshimisiz? tuzumsiz. Aka, bugungi bo'g'ozlari gigantlardan olib qo'yganman. Ha. Sizdan layk tirsilab bosib turishaveradi. Aka, arzonlashtirib beraveramiz obunachilar. Arzon bo'laveradi. Arzon bo'laveradi. Bugun xudo xohlasa qo'yni tagi serab dedingiz. Tagi serob aka. Yengil yengil qo'yib beraman. 3 ta Pulini ham 4 ta arzon qilib beramiz. 3 ta 4 ta qilib qo'yamiz dedingiz. Xo'p. 3 ta 4 ta qo'yamiz. Yengil chiroyli qilib chiqarib beradi dedingiz. Xudo xohlasa bunaqa gigantlarni tanlab-tanlab chiqardingiz qo'radan. Ha, zo'rlari bu. Birinchi darajadagi eng zo'rlari. Ha. Aka, 200 ta, 300 ta maynaqa qo'ydan bor. Obunachilaringizga yengil-yengil 4 dona, 5 dona qilib, partiya-partiya qilib chiqaramiz. Qo'llab-quvvatlab turishsa bo'ldi, narxi arzon bo'ladi. Qo'y tagi serob. Tagi serob. Xotirjam. Aloqaga chiqishaveradi. Bu sotildi desangiz ham boshqa Yana topib beraveraman sotilsa. Video qilib tashlab beraverasiz. Tashlab beraveramiz. Ko'p qo'ylar, lekin videoga ozrog'ini chiqaraman deyaptilar. Obunachilar, birinchi partiyaga 4 dona ekan a. 4 dona aka bular. 4 dona mana kraska sepilgan varianti. Bular jonivor. Akalar mana. Tishlari qanaqa dedingiz bularni? Tishlari 4 tishdan aka. Ikkinchi qoringa hammasi. Ikkinchi qoringa bo'g'oz bular. Ikkinchi qoringa bo'g'oz. Egizcha varianti, ha bular. Bo'g'oz, 3 oylik, 4 oylik bo'g'oz. Choy 4 oy. Katta qo'chqor turgan aka Shu bunlar. bir oy yoq yoqda tug'adi, xudo xolasa bular. Bo'ylarini aka eshitib turaman. 85 plyusga olishaveradi, 85 ga olishaversin. Yema ichma sog'ligi. Ha, bir hafta garantiya beraman yeb ichishga. Xotirjam ha. Xotirjam aloqaga chiqishaveradi. Narxi Yetik ham arzon yetik bo'ladi. yetik bo'g'oz jonivorlar hammasi. Bo'ladiganga ham o qaranglar. Yuzlarini jonivor. Qulog'ida eni ham yo'q bo'ladi. To'sing, to'sing, to'sing. Voy, jonivor. Jonivorlar. Bittasi qulog'ida eni ham yo'q. Mashalloh. Qulog'i butun hammasi. Qulog'i butun variantda. Ha. Maza qilib boqishadi obunachilarga tavsiya qilaman, lekin suyak katta qo'ylar bu videoda qanaqa ko'rinyapti bilmayman. Lekin suyagi o'ta katta yirik qo'ylar. Aka, bular egizcha variant dedingiz a? Ha, egizchi. Egasi aytdi dehqon menga egiz, bir martadan egiz bolasini oldim bular dedi. Ha. Endi qo'ylar ham kichkina narsalar emas aka, ko'rib qo'ying. Voy, Qo'ylar. jonivor. Mana. Tishini oching, chashin. Mana. Realni Quloqlari bitta- ham butun. Realni bitta. Mana. 4 tish jonivor. 4 tishga endi chiqaryapti aka bu. 4 tishga chiqib bo'libdi. Mana. Bir marta tuqqan hammasi. Bir martadan tuqqan hammasi. Jonivor. Hammasini Egiz ko'rsatib qo'ying. egizchi variantdan so'raganlarga mana bir martadan egiz bolasini olgan ekan. Cho'pon o'zi nima deydi? Chertib chertib tanlab kelgan Ha, sotiladi. zo'rlarni chiqyapti birinchi partiyasi. Chiroyli. Hammasi xudo xohlasa borgan sari bundan ham go'zallar chiqib boraveradi videoda, lekin oxirigacha Buni ko'rasiz. 5-6 yil xotirjam bolasini olib yurishaveradi. 5-6 yil. O'ylanma. Xotirjam, o'ylanma. Jonivor. Bular o'zidan keyin bolalari ham nima deydi? Go'zal tushadi-da bulardan. Laykni ayamay bosadigan joyda akalar. O qarang. Tarsilatib bosib qo'yishadi. Ha, tarsiq laykni bosib tursa narxi arzon bo'laveradi aka. Yangisida eshitib turing. Tabi hamma ham birinchisiga yengil Ha, qo'yib beradi. Endi birinchi gapni eshitib turing aka, bundan buyog'i Klient faqat yig'ishda Ha. maqsad. Arzonlardan chiqarib beraveraman bundan buyog'i. Nima deydi? Faqat поддержка ni qilib, laykni bosib, kommentariyaga otangga rahmat deb turishadi. Men mata qo'ylarni arzonlatib beraveraman. Azarat beraverasiz. Narxi Narxi masalan, arzon bo'ladi hammasini. Siz birinchisiga baribir hamma ham klient yig'ish bo'ladi. Birinchisiga Ha. chiqyapsizmi? Siz o'zi arzon chiqsa, undan ham jicha arzonlatib Ha. berasiz-da. O'sha sotilayotgan narxdan 500 ming, 1 million ham tushib beraveraman. Tushib beraverasiz. Tushib beraveraman. Arzon bo'ladi degan. Arzon bo'ladi, dangal arzon bo'ladi. Bo'ladi aka. Video съёмка chiroyli qilib tashlab beramiz telefon qo'yganga. Ha. Yemoq ichmoq sog'ligi zo'r. Доставка larni ham chiroyli qilib, obunachilarga qarab xursand qilasiz. Ha, xursand bo'lishadi, xudo xohlasa. Jonivor. Mo qaranglar yuzlarini. Удар ida. Buni bari videoda cho'zmaylik. Keyingi partiyalar ham 4-5 partiya chiqadi ya. Chiqadi, aka. Tas olaylik, uzaytirmay. Bo'ldi, Narxini aka. gapiring. Narxi, aka, bir joyga olishadigan obunachimiz bo'lsa, shunday aloqaga chiqsin, 7 milliondan beraman bir joyga. 7 milliondan. 7 milliondan uyigacha доставка qilib, otangga rahmat Qanchadan o'tib berasiz? O'tib beraman, xayrini qilib beraman. Qanchadan? Aloqaga chiqish olsin, o'tib beraman. Narx sindiraman deyapsiz. Sindiring. Bo'ldi, mana 200 mingdan tushib beraman o'sha aytgan gapimga. 200 mingdan. Barbar, aka. Yana 200 telefon qilishsin, yana o'tib ham beraveraman. Shayda o'tang bo'pti. Bo'ldi, telefon qilish olsa, aloqaga chiqsa, o'tib beraman dangal. O'zingiz bilan o'tib beravering va o'zingiz o'taman deyapsiz. Mana bu aytyapman, 7,5 million, 8 million narx qo'yilyapti, ko'ryapman. Obunachilaringizga xursand bo'lishsin deb mana 6 million 800 mingdan bo'lsa, ketdi. Bo'pti, 6 million 700. Ketdi. Barbar, aka, bo'ldi. Gap so'z yo'q. Xudo xohlasa narxi yengil Ammo shu bo'ldi. joyga bittadan laykni bosib, otangga rahmat deb qo'yishadi. Bo'ldi. Mana jonivorlar. Mana. Lekin narxi xudo xohlasa yengil oldi obunachilar. Tezlatib aloqa chiqaverasizlar. Chiroyli vaj, chiroyli pul, haqiqatdan go'zalidan so'raganlarga mana. To'rtalasi ham egizchi variantda. Buni bitta ikkita so'raganga ham sotiladi. Bitta ikkita so'ragan, lekin Плюс минус bo'ladi. Telefon qilishadi, karasi kelishasiz. Kelishaveradi. Jonivor. Maza qilishadi, yemoq ichmoq sog'ligi zo'r. Bo'ylari 85 plus. 85 ga olishaversin bo'ylarini. Narxi o'sha aytgan gapim, 6 million 700 mingdan bo'lsa, ketdi. Ketdi. Yana o'tib beraman. O'sha Yana o'tib xayri berasiz. sunnati bo'ladi, har doim Xayri bo'ladi. sunnat. Bo'ladi. Qanchada o'tib berasiz? Shayda o'zida qilib qo'yinglar, bo'ladigan ishni qilib qo'yinglar, mana ketdi. Yana 100 mingdan tushib beraman, 6 million 600 mingdan bo'lsa, marda Barbar, hisob. aka. Реальный olaman degan odam. Mard bola ekansan deya yozib qo'yasizlar, obunachilar, narxi yengil bo'ldi. Bo'lmasam tezlatib aloqa chiqaverasizlar, biz keyingi partiyalarga. Unaqa bo'g'ozladi, lekin nima deydi, maza qilib boqishadi. Xudo xohlasa narxi yengil bo'ldi. Video 24 soat aloqada. 24 soat aloqada Kechroq chiqaveradi. tushadi. Telegram hammasi bor. Telegramdan agar nobodo so'rashsa, alohida video qilib ham tashlayveraman. Tashlab beraveradi. Tanlab olishiga плюс минус i bo'ladi ammo, akalar. Bo'ldi. Tanlab olishga eshitib turing. Shayda aytib qo'yay, tanlab olishga 7 milliondan. Xohlagan tanlab olaveradi. Ammo bir joyga bo'lsa, eshitib turing, 6 million 600 mingdan ketdi. Ketdi. Реальный olaman degan odam telefon qilaveradi. Bo'ldi. O'zi bitta obunachimiz oladi inshaalloh bularni. Bo'lmasam keyingi Ammo partiya bular biri yurganda o'shanga aytyapti. Keyingi partiya ham Qulog'ida bo'lmasa. eli ham yo'q, bittasini ham qulog'ida haligi tiq degan yeri yo'q birortasida. Xudo xohlasa uyaltirmayman. Keyingi partiyalar ha, Keyingi bo'lmasa. partiyaga o'taveramiz, aka. Bo'ldi. Akalar, ikkinchi partiyalarga 5 dona, nima deydi, bunaqa qoralari, сорт i bo'lak, tozasidan, yuzlari tinig'idan, chiroylisidan so'raganlarga 5 dona, 5 dona, aka. Beshalasi ham bo'g'oz. Beshalasi ham bor. Birinchi qoringa, aka, bular. Hammasi birinchi qorin. Birinchi qorin. Tish buzmagan. Yo'q, hali tish buzmagan. Endi Beshalasi ham tishga tish buzmagan, endi tishga buzishga kelgan jonivorlarga qaranglar mana. Akalar. Laykni ayamay bosadigan joyi. Ha, Buni tars. Buni qo'y, lekin kamdan kam mana qarang. O, jonivor berilib turibdi o'zi. Qo'yni nima deydi? Turov aytib turibdi zo'rligini. To'sing, to'sing, to'sing. O, qarang. Yemni yeyapti-da. Voy jonivor, o qaranglar bizlar. Beshalasi ham tish buzmagan, chiroyli, yemoq ichmoq sog'ligi zo'r. Akalar, narxi go'zal bo'ladi lekin jonivor. Mana shunisi lekin chiqaryapti turganimizda oyog'ini urib oldi. Ha, oyog'ini urib oldi qo'roq, aka. Lekin hisob qildi, lekin bu yozilib ketadi. Ertalabgacha xotirjam yozilib ketadi. Oyog'ini urib oldi. Bo'ylarini ham 80 ga olib so'radi, xudo xohlasa. 80 ga, 80 xotirjam chiqadi bo'ylari böyle. Yo, qaranglar, hammasini e'tibori yaxshi. Ay jonivor. Aka, qo'ylarni eshitib turing. Uni buni qo'ying. Ha, Eng haligisi bu narxida. Narxida. Narxi ham, aka, Yemoq eshitib ichmoq turing. sog'ligi Ha. ham zo'r. Bir hafta xotirjam sinab olishaveradi, eshitib turing. Narxi ham yo'lda qilib bitta obunachimizga bitta yerga ketdi. Narxi, eshitib turing, 6 milliondan xayrini ham qilib beraman. Qanchada? 200 mingni otib beraman, 5 million 800 mingdan ketdi bular ham. Narigilarda 100 ming farq qiladimi? 100 ming farq qiladi emas, eshitib turing. Bular shu o'ziga men aytib turgan narxi arziydigan narsalar. Endi birinchi qora haqiqatdan keyin zo'r narsalar Zo'r, lekin. birinchi qoringa Bular hammasi qo'yda kamdan kam tovuq olish. 7 yil, 5 yil, 6 yil maza qilib buni bolasini olishaveradi. Yaxshi Bolasini qo'chqorni qo'shishadi bitta 1000 dollarligida. Mana 5 million 800 Keyingi mingdan safariga. ketdi Toshkentgacha. Hozir baribir tug'adi Xursand inshaalloh. Ha. Bir oyga baribir. Bir oyga borib shunaqa. O'zi chiqarayotgan qo'ylarimiz 5800 dan. Hamma chiqargan qo'ylarimiz, masalan, 3 partiya, 4 partiya qo'y chiqardik, hammasi o'sha eng uzog'i 3 oyga borib tug'adi, eng uzog'i. Qolganlari 1 oyga borib tug'adi mollar. Bitta ikkita chiqib Ha. qolsa 3 oy. Bitta ikkita o'sha uzoqroq chiqib qolsa 3 oyga boradi. Ba'zi bir Bir oy, 15 ikki oyda kunga ham qo'ylar bormay tug'ib tug'averadi. bo'ladi. Ha. Uyimni qo'yga to'ldirib beraman. Mana shunaqalardan boqaman deganlar bittadan like tirslatib bosib, kommentariyaga otangga rahmat deb qo'yishaveradi. 5 Narxi million. eshitib turing. 5 million 600 mingdan ketdi mana. Siz so'ramang, men o'tib ham berdim. 5,5 dan bo'ldi. Yo'q, 5 million 600 mingdan Ya ketdi. endi oxiri Hopda sizni obunachingiz Bomba bo'lsam bo'ldi. Birinchi chiqishim bo'lyapti, arzon qilib beraman deyapti mana. 5 million 600 mingdan bo'lsa kerak. 5,5 dan yengil beraveramiz sababda deb obunachilar. Bor baraka, 5,5 otangga milliondan rahmat deb ketdi. yozishsin. Otangga rahmat deb yozishsin faqat. Bo'ldi, gap so'z yo'q. Xudo xohlasa 5,5 million so'mdan ketdi obunachilar. Mana buni nima deydi, arzon desa bo'ladi haqiqatda. Siz izlagan qo'ylar shular. Maza qilib boqasizlar, inshaalloh tavsiya qilaman. Jonivorlar. Ular degan narxi yengil bo'ldi. Tezda aloqa tushaveradi 24 soat. Bitta gapda aytganimizga sotmaymiz. 5,5 milliondan xayrini ham qilib beramiz. Chiroyli qilib, O xursand 5,5 millionda qilasiz. 5,5 million sotilmaydi. Xayriga Hoji o'tib aka, berasiz. Like tirsilab turavering. Yana arzonlardan chiqadi. Bo'ldi. Lekin qo'ydi yuzlariga bittada ahamiyat berib qo'ydi. Nima deydi? Narxi bo'lmasam arzon bo'ldi akada 24 soat Ha, 24 soat aloqadamiz aka. bo'ldi. 24 soat aloqada chiqaverasizlar, xudo xohlasa siz qidirgan qo'ylar mana. Bo'lmasam biz keyingi partiyalar akalarim qarang, 3-partiyaga sotlilari, arashanidan deysizmi, oq bo'risidan deysizmi, zo'ridan. Maza qilishadiganidan akada. 3 partiyaga ham 4 dona. Haqiqiy. Cho'tkisi. Cho'tkilarida aka. Jonivor. Tug'ish yaqinlab qolgan bularda. Xudo xohlasa yaqin. Tug'ishi yaqin inshaalloh. Jonivorlar mana qarang. Bular ham ikkinchi qoringa bo'g'oz. Ikkinchi, birinchi Ha, dedingiz shekilli. Birinchi, ikkinchi. Ha. Ikkitasi, Ha, shu og'i birinchi qoringa. Ikkitasi birinchi qorin. Ha, ikkitasi birinchi qoringa, ikkitasi ikkinchi qoringa bo'g'oz. Bo'g'oz, naq bo'g'oz. Yemoq ichmoq sog'ligi zo'r. Bir hafta sinab olib bo'ladi. Mana ikkalar qo'ylar lekin chors, nima deydi? Zo'r chors variant. Endi dalada yurganda Qirg'iziston toza qo'y qaranglar, yuzlariga bittada ahamiyat berib qo'yasizlar. Videosyomkani chiroyli qilib tashlab beradilar. Xudo xohlasa ikkitish, to'rtish, birinchi, ikkinchi qorin ekan jonivorlar. O'zi qonlarni qarang, bilintirib yotibdi. Yemoq ichmoq sog'ligi o'sha gap, bir hafta. Jonivor. Chiroyli variantda. Xudo xohlasa duo qilib boqadigan narsalar aka. Buni bolasi ham nima deydi, qanaqa bo'layini qiziqadigan variantda-da. Haqiqiy bolani ham zo'r beradi. O jonivor. Videosyomkani xudo xohlasa chiroyli qilib tashlab berasiz. Ha. Narxi ham arzon bo'ladi aka bularning. Narxi arzon bo'ladi. Hammasi Arashanda bir joyga dollarda olsangiz qo'ymaysizmi Yo'q, dollarda qo'yilmaydi, u so'mda bo'ladi. So'mda bo'ladi. Narxi ham bir joyda olaman degan odam eshitib turib, shunday Ishi aloqaga bitadi. chiqishadi, ha. 6 million 200 mingdan Toshkentgacha ketdi aka, mana. 6 million 200 mingdan yetkazib olib borib beraman. Bor Bor. aka deb Bittadan like bosib tursin. ketaverardim endi Kommentariyaga obunachilar otangga taraf rahmat bo'laman-da bilasiz. Ha. Obunachilar taraf bo'laman. Xayri bo'ladi aka. Hech pulda Hech qachon o'tkazasiz. aytgan narsa sotilmaydi. Xayri qilib beraman. Ha. Chiroyli qilib tushib berasiz. Ha, chiroyli qilib o'tib beraman aka. Qanchada o'tasiz? Shayda chiroyli qilib tushib berasiz. O'sha o'tib beraman. Shayda tushib beraveraman. Hozir ha endi siz- Bo'pti, bunday gap. Sizni obunachilaringizni eshitib turing. Hoji aka, like bosib, kommentariyaga otangga rahmat deb boring. 6 milliondan sizga sotdim. Bor baraka. Bor baraka 6 milliondan. Ey, 6 milliondan ketdi bir joyga. Telefon qiladi, xayriga o'tib Xayrini berasiz. o'tib berdim mana. 6 Xayriga milliondan o'tib bo'lsa, berasiz. tirsib ketdi. Bo'ldi. Xudo xohlasa narxi yengil bo'ldi, Ha. tezlatib aloqa chiqarasizlar. Realni olaman degan odam shunday aloqa chiqsa ketdi 6 million. Real. Realni narxlarda, lekin Ha. shoshlinglar. Nima deydi? Bayga kelaman, kelib o'tiraman demay qo'yinglar, chunki kelganlarchi sotilib ketadi qo'y. Sotilib berib qolishi ham mumkin. Ha. Ha. O'shaning uchun keladiganga lakasa tashlab berilaveradi, lekin xafa bo'lib ketyapsizlar, to'g'risi gap, akalar, to'g'ri tushuninglar. Undan telefon qilishsin, dastlabki qilib jo'natib yubor deysiz-da. Chiroyli qilib jo'natib berasiz. Telefon qilasizlar, akalar, xudo xohlasa ishlaring bitadi, lekin nima deydi? Kelaman deganlaringcha to'g'risi gap sotilib ketyapti. Kommentariyada ham boshqa qo'y kelganlaringcha обязательно boshqa qo'ylar yetib keladi. Yetib keladi-yu, bu qo'ylar sotilib bo'lgan bo'ladi, degani tovuq bo'lgan bo'ladi. Shuning uchun telefonda zakaz qilishsa tezroq ishlar bitadi. Dastlabkasini qilib yetkazib olib borib beraman aka. 6 milliondan bir joyga sanashadi, 6 mana milliondan. 4 donasi bir joyga ketdi aka. Xayri sunnatiga yana telefon qilsa o'tib beraman. Yana o'tib beradi, Yana o'tib chiroyli beraman. qilib. Ha, chiroyli qilib o'tib beraman. Xayri sunnat bo'ladi. Har doim bo'ladi bizda. Hech qachon biz 6 million dedik, 6 millionga Aytgan pulga sotmaymiz. sotilmaydi. Yo'q, o'tib beriladi. Shayda Bor, bor. o'tingchi bitta chiroyli. O'tib berdim o'zi 6 million 200 mingdan o'zi arziydi aka, eshitib turib. Kam. 6 milliondan bo'lsa bir joyga ketdi. Men ham bitta so'rayman. Yo, so'raydigan emas. Yo, Siz eshitib o'tib turing. o'sha obunachi Eshitib telefon turing. qilasiz, hoji aka, o'tib beraman sizga. Bo'ldi, tamom. Eshitib turing. 5 million 900 dan bo'ldi. Duo qilib aka, hoji akalar. Bo'ldi, hoji aka, sizga 5 million 900 dan ketdi. Ketdi. Xudo xohlasa chiroyli qilib jo'natib beradilar. Tezlatib aloqa chiqarasizlar. Bo'lmasam keyingi partiyalar.